Bugün bizim mehmanımız Dile Yunus var. 2 milyon rubl pulum bu. Da. 20 ming dollar. Man qancha pul topolaman? 400 ming rubl chiqdi. Bu normal mi? Bu unikal bu. Man 3 kun avval pizzada bo'lsam, kunga 250 ming savdo bor. Bitta magazinimdan. Hozir qancha bor o'zingizda pul bu? Aparat 10 million ortiq pul. Qancha topasiz bir oyda sof foyda? 2 million plus ko'payib turibdi. Restoranlar hammasini. Seriozmi? Da, это серьёзно. 10 millionga har oy 2 million pul topasiz. Uni 3 million, 4 million ham qilsam bo'ladi. Danu, yaxshi biznes ko'rishyapti, chatta. Sizga ishonmaymizmi hali? Qolsiz nima sotasiz? Menda magazinlar bor, onlayn marketplace ishlagan bo'lsangiz kerak, Ozon Balbrisda bo'lasiz. Da, marketplace. O'sha yerda biznesim ona boraman. Hozir mana pul soqqa haqida gapiryapmiz. 10 million, 2 million u yoq bu yoq. Ko'rsam ham bo'ladimi? Siz ko'rsatib bera olasizmi? Mana telefoningiz. Sağ rahmat yetiştirdi blogerlik. Ya. Man butun Rossiya, Belarus, Qozog'istonga tovarlarim ketadi. Seriozmi? Bor bitta magazin круглый год, bitta magazin полностью бытовая техника, bor bitta magazin sezonniy tovarlar ishlaydi. Hammasini o'zingiz qilasiz. 3 ta magazinga ham o'zingiz. Da. O'zingiz qaraysiz. O'zim qarayman. Endi ishondingizmi? Endi ishondim. Sizlarga ha, sizlarga gaplashib, men bo'lay yana ko'proq ishondim. Hammaga assalomu alaykum. Esingizda bo'lsa, biz 22-yilda Green Karta o'yinini o'ynab bergan edik. Mana bitta akamiz o'ynagandilar, bizga kelib o'ynagandilar. Assalomu alaykum akajon. O'zingiz ayting, o'ynagandingiz, mana chiqdi o'zlariga Green Karta. Green Karta javoblari. O'zingiz fikrlaringizni ayting aka. Shu 2022-yil 15-oktyabrda kelib o'ynadik. Oilam bilan o'ynadim. Oilam o'ynaganmiz, ha? Xotinimga addinni, o'zimga addinni o'ynadim. O'zimga chiqmadi, xotinimga chiqdi. Ikkita o'ynagan, shu ikkita shans bo'lishi uchun. Ha, ikkita shans oilam bilan-da. Endi kim yutsa ham ketaverigan oilam. Shuni xotinimga chiqdi. Xudoga shukr, to'ldirib berganlaringizga rahmat. Shunda mana musofirlarga foydalanishni deyapti. Unisi uchun katta rahmat. Shu bir-birimizga maslahat berasizmi akajon? Albatta, maslahat qilaman. Mana Green Karta kodlarini hammasini o'zlari berdilar. O'zimiz tekshirdik birinchi. Hammasi chiqqandan keyin telefon qildim, aloqaga chiqdim akaga. Bizaga Green Karta chiqibdi, shuni bir tekshirib berasizmi siz ham dedik. Tekshirib berdilar, aniq chiqqan ekan. Rahmat sizga aka. Ro'yim, hammaga men maslahat beraman. Inshaalloh ular ham kelsin, bizada yutsin. Xudo xolasa ularni ham omadini bersin, hammaga omad bersin aka. Mana chiqqanligi haqida. Ofitsialni chiqqan shab, agar chiqmagan bo'ladi, has been not selected deb chiqardi. Xullas, hammaga maslahat beramiz. O'ynanglar, yutinglar, Amerikaga yolg'onni qo'lga kiritinglar. Inshaalloh endi mana dokumentlarni boshlaymiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Rustam Rahmonovga aloqada rahmat. Gapiraman. Rahmat. Hammaga maslahat beramiz. Hammasi hammaga. Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bugungi bizda yana podkast. Bugungi bizning mehmonimiz Dile Yunus. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sankt-Peterburgga xush kelibsiz. Rahmat. Sizni ko'rib turganimdan xursandman. Ishlar qanday ketyapti? Alhamdulillah, hammasi yaxshi. Zo'r, chotka. Sankt-Peterburgga xush kelibsiz. Rahmat. Nimaga Sankt-Peterburgga keldingiz? Bilasiz, Telegram, Instagram, YouTube boraman. Kim kommentariy bo'lsa, hammasini o'qiyman. Hammasiga javob beraman. Juda ham talab imenna Sankt-Peterburgdan bo'lardi. Ko'pchilik yozardi. Sankt-Peterburgdamiz, Dilapa keling. Chunki buqvalna 2 oy oldin ham Sankt-Peterburgga kelib o'quvchilarimni ko'rib ketgandimda. Da juda ham ko'p kommentariy undan tashqari hozir onlayn polnosiy o'qishlarni zapus qilganmiz. Zoom o'tkazganimda ham juda ham ko'pchilik Sankt-Peterburgdan deb talab bo'ldi. O'quvchilar keling Sankt-Peterburgga, Sankt-Peterburgda ofisingiz bo'lishini xohlaymiz. Biz o'qishga tayyormiz. Onlayn emas, offline ofisga kelib siz bilan ko'rishib o'qimoqchimiz deb meni talab bo'lgani uchun. Taklif keldik. Kutib olishdi. Kutib olishgani uchun rahmat ularga, o'quvchilarimga aktivna. Darslarni zapus qildik, ofisni oldik. Darslarni boshlab yubordik. Xudo xolasa endi Moskvadan keyin ikkinchi shahar Sankt-Peterburg bo'ladi. Xudo xolasa. Uje boshqa shaharlardan ham takliflar boshlandi. Xudo xolasa endi biz u shaharlarni ham ishlash boshlaymiz. Hozircha Sankt-Peterburgga yo'lga qo'yib olib, sekin-sekin talabga qarab boshqa shaharlarga chiqishni boshlaymiz. Zo'r. Yunusova bilan biz katta vipsk olganmiz YouTube kanalimga. Tepada mana chiqib keldi. Kiringlar, o'tinglar, ko'ringlar, ko'rmagan bo'lsanglar. Endi ko'rmagan, tanimagan insonlar ham bo'lishi mumkin. O'zingizga yaqinroq tanishtiring. Kimsiz? Qayerdansiz? Mish qilasiz? Mandila Yunusova. O'zim O'zbekistondanman, Toshkentdanman. Aha. Moskvada biznesim olib boraman.
onlayn marketplace ishtgan bo'lsangiz kerak, azon bal bilasiz-da, bilasiz. Da, marketplace-lar. O'sha yerda biznesim olib boraman. Undan tashqari o'zim yig'gan o'pitim bilan, o'zim olgan bilimlarim bilan, doim o'zimni kvalifikatsiyamni oshirib yuraman. O'pitlarim bilan bo'lishaman yurtdoshlarimiz bilan ko'proq. Ular ham buchet qilaman. Mana shu azon, val, brisandex market o'zlarining bizneslarini yo'lga qo'yishga yordam beraman. Bundan tashqari yaqinda polnostyu obucheniyani zapis qildik, video urok sifatida. Getkurs platformasiga polnostyu загрузка qildik. Chunki talab juda ham ko'p. Shaharlardan yozishadi, boshqa davlatlardan yozishadi. Men O'zbekistondaman, men Turkiyadaman, o'qimoqchiman, lekin masalan, Moskvaga kelishga vaqtim yo'q, sharoitim yo'q. Bu insonlarga ham imkoniyat sharoit bo'lishi uchun to'liq sistemalashtirib, onlayn zapis qildik. Undan tashqari o'zim haftada bir marta ularni Zoom'ga yig'aman. Darslarni ko'rgani bo'yicha savol-javob qilaman, savollarga javob beraman. Xuddi shu o'zimni bor o'pitim bilan bilimimni bo'lishaman Moskvada. O'zimiz ofisimiz bor. Birinchi shahar bizda Moskva. Hozir endi Xudo xolisa Sankt-Peterburgda sir ishlayapmiz. Ikkinchi ofis endi Sankt-Peterburgda bo'ladi. Zo'r. 4 ta farzandni onasisiz. 4 ta farzandim bor. Qanday uspet qilyapsiz hammasiga? Xudoga shukr. Hamma narsaga ulgursa bo'ladi, hamma g'alanda xohish bo'lsa. Inson hamma narsaga ulguradi. Ulguradi. Onlayn kurslaringizni men silkasini kommentariyaga zakrib etib qo'yaman. O'tinglar, opisaniyada ham kommentariyada ham bo'ladi. Bizni o'tirishimizni sababi men brand kursimni 500 ming rublligini o'ylamasdan sotib oldingiz. Da. Qanday qaror qabul qildingiz bunga? Men o'zim ham profillarimni oboraman, Instagram, YouTube'da. Endi ko'rasiz. Sizda ham o'sha narsa bor, sizda effekt nima desam ekan, anchadan beri oborasiz, opit ko'proq i komanda professionalni. I doim o'zim ustimda ishlab boraman. Yangi darslar, yangi bilimlar, yangi o'pitlar olaman. Shuning uchun qaror qildim. Bu safar endi siz o'pitingiz bilan bo'lishingizni xoladim. Aha. I qanday? Rezultat? Rezultat yaxshi. Xursandman. Afsus qilmayman. Aha. Hattoki dalnish meni sotrudnichit qilishi ham taklif qilib qolardim. Xudo xolasa. Da, yana dalnish ishlashi chunki komandangiz professionalni syomkala oldik. Videolar polnostyu profilni переформулировать qilishdi. Effekt очень хорош. Eng qizig'i pulda o'sish bormi? Bor, o'sish. Bor. Rasxod qilmasiz, daxod bo'lmaydi ku deyman. Da, obязательно rasxod qilasiz, keyin obязательно yana keladi. U pul ushlab tursiz? Yo, men ko'ryapman, o'syapsiz mana Sankt-Peterburgda ochilyapsiz, yana dalchi. Men o'ylaymanki, agar shu tempda ketsangiz, xudo xolasa marketplace-larda nomer 1 bo'lishingizni kutib tilab ishini xohlab qolardim, o'ylaymanki, sizda bu narsa uchun hamma narsa bor. Komanda, любящий муж, знания, hamma narsa yetarli. Просто hozir bo'lishingiz kerak, tamam. Da. Yaxshi. Misol o'ylaydigan odamlar bor, kurs masalasida olsam bo'ladimi, yo'qmi deb, endi biznesmenlar bor. Nima deb o'ylaysiz, siz maslahat bergan bo'lardingizmi yo'qmi olishga? Ну, har bir odam o'zini ustida ishlash kerak. Yangi bilim, yangi opit, ilm olish kerak. Obязательно kerak o'sish uchun. Odam bir joyda to'xtab turib qolish kerak emas-ku. Obязательно. O'sishdan to'xtash kerak emas. Men sizdan hozir o'zimni brendim ustida ishlagandan keyin darsh yana ketaman. Конечно. Yana ishlab ko'tarilib ketish kerak. To'xtab qolsangiz bir joyda turib qolasiz-da. Stabilni emas, rastuvchi bo'lish kerak-da. 100%. Kim agar kurs olmoqchi bo'lsa, silkani qo'yib qo'yaman. Bemalol olishingiz mumkin. Endi qayerga qarab ketyapsiz? Maqsad, plan, cel deydi-ku. Maqsad xudo xolisa boshlab aytganman, ofitsialni shu marketplace'ning ambassadori bo'lsam deyman. Rossiya bo'yicha faqatgina Rossiya emas, har bir shaharda kerak bo'lsa, har bir davlatda ofisimiz bo'lsa. Komandamda ham o'zimga o'xshagan, o'zini ustida ishlashga tayyor bo'lgan insonlar. Doim o'pit olishga, o'zini ustida ishlashga, bilim olishga, faqat o'zim emas, menda komandam, komandada bo'laman, komanda bilan ishlayman, birga o'sishga tayyorman. Degan insonlar kelishini xohlardim. Lichini mani bir-birlarni kuchaytirishlar uchun. Da. Keling, gaplashaylik. O'zi mana masalan, marketplace ko'z, вообще qanday kirib qoldingiz? Qanaqa qilib bu biznes kelib qoldingiz? Nima uchun aynan marketplace? Endi men o'zim konditor edim. Onlayn to'rt pishirib sotib yurardim. Telegram, Instagram, YouTube'dan, WhatsApp, sarafan radio orqali sotardim. Da, zakazlar bo'lardi. Ну, барыбыр, енді яшлығымда бизнес қылып жүргенмін. Ниетім болды да, бір магазин отсам да, сетевой. Осы сауда қылсам. Хайалымға фақат киім-кешек келерді. Сетевой магазин, киім-кешек магазинім болса да, сауда қылсам. Фақат сауда қылсам. Өз қызыққансыз, да? Ха, өзім қызыққарым, енді яшлығымда сауда қылғанмын. И şu вақытта карантиннан кейін уже маркетплейсте сауда өсіші бастады. Тұрмыш ортам жаныштаке. Маркетплейсте бизнес бар екен. Мож şu бизнесті өрганарсың. Жуда удобно да, мақташ отты. Оқып көрген деп. Ruxsat berganlardan keyin
o'qib, o'rganib, rezultat kutganimdan ham a'lo darajada bo'lishni boshladi. O'z sotishni boshladingiz. O'zim tovar sotaman, da, o'zim tovar endi o'rganib, obuchenie olib, kurslarni o'qib, ko'p xatolar qilib, o'pib toshirib, har xato qilganimda faqat oldinga, orqaga yo'l yo'q. Bo'ladi, boshqacha tovar tanlab qo'yasiz. Bo'ladi, qaysidir sezonda pul ishlay olmay qolasiz. Astatik tovar bo'lib qoladi. Har safar qanaqadir yangi narsani provat qilasiz, chunki marketplace o'zi shunaqa narsaki, onlayn biznes. Bu bitta sferada turib qolmaysiz. Qonun qoidalari o'zgaradi, komissiyalar o'zgaradi, reklama instrumentlar o'zgaradi, ishlaysiz, sezon almashadi. Xullas qilib doim ishlash kerak-da bu platformada. O'ptoluras, oluras samagani ortga qaytish kerak emas deb o'ylaymanda. Endi любой sferada-ku, tem bo'lmay meni mana shu marketplace sohasida shu narsani bilish kerak. Там hamma tovar ham idealni bo'lmaydi. Masalan, mana shu tovar analiz qildim. Sotaman zo'r pul chiqadi. Bivayt ne tot svet tanlab qo'yasiz, ne tot razmer, ne tot skladka oborasiz, ne tot vaqtda kirib qolishingiz mumkin-da. O'sha vaqtda to'xtamasdan yangi tovar ustida ishlash yoki bo'lmasa o'sha tanlagan tovaringizni sotishga harakat qilib, nimada xato qilganingizni tushunib, eng muhimi o'sha qilingan xatoni qaytarmaslik. Keling mana marketplace haqida gaplashaylik-da, endi o'zingizni mana professional nuqta zireniyangizdan kelib chiqib tushuntirsangiz. Nimaga hammada ham o'xshaymaydi? Masalan, hamma aytadi-ku, mana kirsak zo'r bo'lib ketishimiz mumkin. Nima uchun hammada o'xshamaydi? Sababi nimada? Bu endi qarang, ne tolka marketplace-da. Masalan, universitetda 1 yilda chiqqan 400 ta studenti hammasi ham borib doktor bo'lmaydi. Diplomi bor, lekin doktor bo'lmaydi. Kimdir da boradi, vrach bo'ladi, pomoshnik bo'lar, kimdir boshqa sferada ketadi, kimdir biznesmen bo'ladi, kimdir haydovchi bo'ladi. Hamma любой sferada. Qo'y, sartaroshlikka o'qisin, xolisa pazandalikka o'qisin, farqi yo'q. Любой kategoriyada bor. Marketplace-da ham shularga o'xshab, bu ham bir soha, lekin bu biznes. Odamlar yillab o'qiydi, o'rganadi, kimidir ota-onasidan qolgan bizneslar bo'ladi, shuni davom ettiradi. Biz o'ylaymizki, da, bir oy, ikki oyda men marketplace bildim, o'rgandim, всё, men millioner bo'lib ketaman deb o'ylaydi. Aytganimdek, xato qilasiz, tovar tanlaysiz. Ustida ishlaysiz. O'xshamasa ikkinchi tovar, metin iroda, u уже har bir inson o'ziga bog'liq. O'ziga bog'liq. Ha, men даже yonimga kelgan o'quvchiga aytaman. Men senga, например, 1000% xolasang ilm bera olaman. Lekin agar obratni 100% kelmasa, hech qanaqa 100% garantiya bo'lmaydi. Ustida ishlash kerak. Birinchi tovar o'xshaydi, da, zo'r bo'ladi. Может, ikkinchisi o'xshamas. Uchinchisi o'xshamas. Qanaqadir xato qiladi, reklamaga qanaqadir ko'proq rasxod qilib qo'yishi mumkin. Самое главное пробовать, пробовать, реализовать. Hozirgi kunda ko'pchilikda top 3 ta xatosi marketplace'da. Qanaqa xatolar qiladi? Birinchi xatosi analiz qilmagan. Tovarni. Da. Qanaqa analiz qilinadi u? Platformalar bor, saytlar. Saytlarga kirasiz, analiz qilasiz, chuqur analiz qilib olib kirasiz tovarni. Ikkinchi xatosi bozorga borib, menga shu tovar yoqadi deb sotib olishlar. Uchinchi xatosi hisob-kitob qilishmaydi. Hisob-kitob obязательно kerak. O'tda faqatgina shu emas, yana xatolar bo'ladi. Analiz qilganingizdan keyin to'g'ri tovar tanladingiz, analiz qildingiz, hisob-kitobni qildingiz. Agar kerakli skladlarga, klientga yonigacha tovar olib borib qo'ymasangiz, sizda prodaja bo'lmaydi. Undan tashqari, agar o'sha tanlagan tovaringizni chiroyli оформлять qilmasangiz, sizni tovaringiz sotib olishmaydi. Chiroyli оформлять qilib, kerakli ключевой so'zlarni yozmasangiz, tem bo'lmay savdo bo'lmaydi. Tushunarli. Yana bir fishkasi bor. Da, chiroyli, to'g'ri tovar tanladingiz. Fotosessiyani qildingiz, ключевой so'zlarni to'ldirdingiz, kerakli regionga olib bordingiz. Reklama noto'g'ri yoqsangiz, tut тоже effekt. Цепочка bilan ketadi. Hammasini qilish kerak. O'shanda effekt bo'ladi. Tushunarli. Bu yerda qarang, bitta savolim bor mana, mana masalan, через блогерлар ishlash, mana российский блогерлар ko'p o'zini chiqargan tovarini через marketplace'da sotishyapti-da. Bu qanaqa bo'ladi? Shuni ham bir sxemasini tushuntirib bersangiz. Bu yerda endi platformaning ichiga reklamaga rasxod qilmaydi insonlar. A, platformaning ichida reklamaga ham rasxod qilinadi. Obязательно, biz reklama rasxodimiz bor 5-15%gacha bo'lgan. O'sha effektivnosini topamiz, uni kamroq qilsa ham bo'ladi, 5%dan kamaytirsa ham bo'ladi. Ну, надо пробовать всегда. Tashqi reklama bilan kelsangiz, reklama arzonroq tushadi. Agar bloger bo'lsa, ularda podpischiklar bor. Ularda savdo bo'ladi, chunki 5000 ta podpischik orasidan 10% olsa ham siz tovaringizni prodaja bo'ladi. Siz platformaga beradigan reklamadan pul ekonom qilasiz. Xo'sizmi sotasiz? Menda magazinlar bor, 3 ta. 3 ta magazin. Azon'da 3 ta magazin bor. Nimaga o'z tovaringizni reklama qilmaysiz? Bloger sifatida. Da. Nima desam ekan?
Это лучше на кадр не снимать, что ли? Копируют. А, чинали. Это нормально? А, копируют. И на хранение мы копируют, я бы сказал. Одамно копируют клады с товарами. Уже товар был крып келады. Да. Бусызге минус да? Ма открытый доступ да. Хамма нәрсә әйтә мен, да, Telegram-да, YouTube-да, Instagram-да, YouTube-да даже видеоуроклар мен бар, да? Аха. Мен хамма нәрсә әйтә мен, да? И улар мен әйткән нәрсәне мен үземгә куллашат да кин. Как это? Анализ кылыйлар, конкурентты, сүздә эшләйләр конкурентларны, күрәләр, нимасы да слабый томаны, нимасы көчле томаны. Хамма ошо мен әйткән фишкаларны алып анализ кылып келешәт да. Хм-хм. Кин, сез таңлаган товарыгызга демпинг башланат да? Нахыны чуршы башлаша, да. Сіз товар үсіде ішілесіз ұ, қанынша көп сізі подписчикларыз болса, масалан, хар бір инсан өзінің подписчики бар, да? Сізі өзесі сферезі, сізі любитель подписчикларыз бар. Манда подписчиклар саңыз селлерла болады, енді бізесі башламақшы болғанла болады. И олар майытканы инструктор жақылышлары мүмкін. Гадо дұшман, гадо болады дейсі. Дұшманмаз да, хамманы өзінің рысқы бар, хамма өзі таңлаген товар бұл ешіл олады. Лекен демпин болады кен ұл товарға да. Нарқы шуатты. Нарқы шуатты. Қойда қыламайыз, оды қыбайтқан. Да. Екі, ұша товар бұл кім кіріп кетсе, сіз оны депенге ват қылып, бозордан шығаруан орышыз мүмкін. Шығаруаршы мүмкін, бұнге вақыт керек болады мәнге, масалан, бір ой, екі ой, үш ой. Мән депен қиген екен нарқын түшіраман ма? Екі үш ой мән просто себестоймыз көке минус кешілеймін. Чүнкі маркетплейсті аналитик сайтла бар. Аха. Әгер сіз сейлер болсыз, мәнім сейлер мән. Мән сіз нема сататуыңызды білішім мүмкін ме? Беймалал. Мән сізі кіріп, нема сататуыңызды. Қанақа күлчуі сөзілер білін шілігенізі, қарчығызы қанда формесі қигенізі, қайсыз қылатқа неше товар обарғанызым көр олеймін. Йоғы. Қачан обарғанызы, қачан түгегенін қамасыны көр олеймін. Сізі отзывларызы, клиентлердің қойген отзывларыны, негативларыны, сізі клиентлеріз кімлігін ең біл олеймін. Да, ну. Үші клиентлерімге өзімні, нұмаңдан тавсия қыл олама ма, йоғы ма? Йоқ, алоқыда тавсия қыла алмайсыз, просто анализ қылғанда біз даже сізді клиентларыңыз ем анализ қылып шығып аламыз, да? Мен сізді хамма нозик томаларыңызды біліп аламын, қайсы регионға қашан барғаныңызды біліп аламын, бұрында неше мәрте поставка қылышыңызды көріп аламын. Вообще, хамма нәрсені. Хаммасы, күніге неше товар сатып өткеніңізді біліп. Бұны енді адамның өзі ем үйренуі мүмкін бе, жоқ, фақат сіз бұны үйренуге болады бұл нәрселер. Бұны интернетте информациялар бар, лекин открытый доступта именно аналитика бойынша жоқ. Открытый доступта қандай товар таңдаш керек, немаларға етібор беріш керек, қандай базовый, да. Но бұл аналитика фақатқана бітті сайттан қымес, да? Бар Impostat, бар Озон аналитикасы, бар Wordstat, аналитикасы жүді көп. Сіз өзге бітті таблица қолып, өзіз таңдаған товар езіп барасты, и кейін плюс қойып кетесіз таңдаған товар езге. Қайсы бірге көпірақ плюс түшады, эффект, қайсы бірге көпірақ. Осы уникальный товары кейін алып кірасыз. Өзіз қайсы маркетплейстен нәрсе сатып аласың? Озоннан, Wildberries-тен, қайдан неме сатып аласың? Озоннан, Wildberries-тен, Яндекс-тен, хамасын алам товар. Хамасын аласың? Хамасын. Өзден сатып аласың үйге? Өзім хам сатып аламын, енді платформада өзім ихтиёжымға керек болған, масалан, менің үйімде мынақа бытовой нәрселер сатмаймын мен, масалан, Озонда сатмаймын, микрофон сатмаймын, наушник сатмаймын, оны сатып аламын. Керек болса сатып аласыз. Обязательно керек, балаларымға киімді аламын, үйімге керекті посудаларды аламын, үйімге мебель аламын. Неге магазин алмайсыз? Вақт эконом. Вақт эконом. Вақт эконом, выбор көп. Енді магазинге барамын десеңіз, Москвада специальный мебельный рынокқа барасыз, например. Отқа барғаныңыздан кейін товар наличи болмайды. Қыдырасыз, айланасыз, жүрісіз керек. Бір күн выходнойыңызды адам дам алғыңыз келеді. Торговый центр жүріп, товар қыдырыш не всегда хочется, да? Магазиннен алыш арзанырақ па, маркетплейстерде арзанырақ па? Енді қараңыз, магазинге барсаңыз, бітті екі магазин бір-бірі білен сұраныңыз қыласыз, максимум бітті тарго центрді ішіде екі үшті магазин бір-бірі білен нарқыны сұраныңыз қылады, лекен бір-бірге товары ұқшамайды. И көп сұраныңыз қыла алмайсыз. Маркетплейсіне оламанды сіз, магазинлі көп, товарлы ұндана көп, қолыганы сұраныңыз қылас, оқыйсыз, описаниясын оқыйсыз, ұнан дашқары маркетплейсті отзывланы көрасыз, а магазинді білмейсіз отзывы. Кім сізге өзіп қойған болады, маш товарыма алудың, бір ай алдың, яш қатысуыны сіз әмкірен алын едіп, ешкім өзіп кетмейді. Маркетплейсі көрасыз, мобода товар қайтып келіп, ек маса, қайтар оршыз мүмкін. Доставка тез, қоқылыған шақырыздегі товар ролы олесіз. Даже мебеллер немет ол, мен Москвадан топ олмаған мебеллерімі, Озоннан заказ қылып алған ма. Мәнге керекті цветтегі диванны Озоннан тапқан ма. Зүр. Мен маркетплейстерді ұнша серьезно қабыл қылмастым. Мен хамма нәрсені қолыммен ұшлап, көзіммен көрмесем, оны алмастым. Яқында қотынымның телефонын көріп қалдым.
1 milyondan köp, fakat Valve Rest'i özden arsız sotu. 1 milyondan köp. Ben uşağından ki etibor berişte boşladım da bu. Mayatım tohtu, значит, eğer odamla sotu oletken buysa, значит, bu bunda pul bor. Da. Bunda pul bor. En asanlı pakupatil ayolla buladı çünkü bollarga naske oladı genem ayol. Şunaka, uyudu ötürüp fakat... Yerge futbol oladı genem ayol, uyge produkte oladı genem ayol da ne? Primer sakas kaladı gen, platforma da sana oturadı gen şu ayolla buladı. Udobni. Udobni, vakti ikan o, bollarımla oturgen ayollar giyem. Boru boru beni, bana şu narsa magazinlerden göre platformalar şöyle rövajlanıp geçişi mümkün değil. Bora boramaz, uşu rövajlanıp gitken. Yok, uşu rövajlanıp gitken. Yani vabşey, bula yok bu öpketi, bula kirp gelişi mümkün mü bozorga? No, oza taşkariye kararsız, okurge iki yılda manca targo centerle kurulmaya koygen uşu. Da, targo center ne toşta kurulmaya koygen, odamlar hem yok uşu. Yok, da aslında, no, studiyalar, arinda oluş, pomişiniyalar, ofisler, işte udalyonka işler için. Çünkü biz ana market pistikim, imen amana şıkotken savdamız, udalyonla işleydi. Uyda oturma işleysiz. Yaxshi o'sha unikalni analiz qilingan tovaringizni skladga olib qo'yasiz, savdo bo'laveradi. Dunyoni xohlagan chekasidan turib internet bo'lsa bo'ldi. Biznesni boshqarasiz. Mana masalan qarangda, meni 2 million rubl pulim bor. 20 ming dollar. Men qancha pul topa olaman? Masalan, 20 ming dollar qo'yib, birorta tovar tanlab, aytganingizda analiz qilib, boshqa narsa qilib, necha pul topa olaman bir oyda? Agar minimalni vlojeniya o'sha minimalni marja bilan agar ishlaydigan bo'lsangiz, o'sha 2 million rublingizga 20 foiz boradi chiqaradi. 400 ming. 400 ming rubl. 400 ming rubl chiqaradi. Bu normalmi? Bu unikalmi bu? Bu zo'r-ku. I preti men qancha vaqt sarflayman bu ishda? Yaxshi tovar analiz qilasiz. 1 kun, 2 kun, 3 kun, mush bir oy analiz qilarsiz tovarni. Mush siz bir kun polnosiy o'tirib analiz qilasiz. İkinci kun bor bozorga tovar topganingizdan keyin 3-chi kun to'g'ri skladlarga otkruzka qilib, u yoqqa bir kunda bir mahal, 1 soat, 2 soat maksimum kirib, reklama instrumentlarini nasroqqa qilasiz. Savdo bo'lganiga qaraysiz, skladdagi ostatklarga qaraysiz, nechta tovar bor qaysi skladingizda, qaysi biriga yetib bordi. Klientlardan kelgan odzivlarga javob berasiz. Savollar bo'lsa, savollarga javob berasiz klientlardan kelgan. To'g'ri, men asosiy birorta mana blogerligimdan tashqari qilsam bemalol bo'ladi. Qilish kerak. Qilish kerak. Oyiga yana bitta daxot keladigan joy xalaqit bermaydi. Misolda mana qarang, men blogger, o'zim uchun birorta tovar yasa olamanmi? Masalan, kelinki, hozir mana ko'p rus blogerlar energetika qilyapti. Da. Kelinki, men birorta bir boshqa tovar, bir unikal Xitoyga bordim, qanaqangi tovar tanladim, o'zim brendimni urdim, через YouTube sotishni boshladim. Shuni Azonga, Valbrisga qo'ysiz bo'ladi. Deylik, smartchisi, brasletmi, bloknotmi? Rukzagizmi, Rustam Rahmonov tam logotipi bilan da, например, RR qilib futbolkalarni chiqarsiz bo'ladi. Endi rasmiz bo'lmaydi, RR deb yozib qo'ysiz bo'ladi. Buni pul ishlasa bo'ladi. Nima uchun bo'lmaydi? Sizda podpischiklar bor-ku. Siz ishlashingiz yana dosonroq bo'ladi. Chunki sizda podpischiklar bor. Siz nima desam ekan, siz kuzatuvchilaringiz bor, siz yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan, doim sizga kommentariy yozib, siz yangi videoyingizni, yangi produktingizni kutib turadigan odamlar bor. Sizga reytingga qish osonroq bo'ladi, savdo qilish osonroq bo'ladi. Bir yangi tovar, tovarni qanday tanlasa bo'ladi-da, masalan, shu tobi bu tovar, ne to, shu men pul ishlashim uchun, yo'q, hammaga kerakli bo'lgan tovar. Kerakli bo'lish kerak. Sifatli, yaxshi, men bu tovar uchun javob ham berishim kerak, masalan, arzon, hammaga ham yo'q. Qanaqa tovar tanlasam bo'ladi? Unikalmi? Da. Men hozir bilmadim. Sirozu xayolimga braslet va futbolka keldi. Chunki qarayman, futbolka braslet. Nima uchun masalan siz kiyib chiqasiz futbolka, masalan sizni kuzatuvchilaringiz bor-da. Futbolkangizga ishtiyoq bo'lishadi-da, chiroyli ekan-da. RR qilib masalan ikkita harf qo'ydim, chiroyli futbolka. Menda 3 tari, Rahmon, Rustam, Rashidovich. Tim bo'li. Tim bo'li. Yoki bo'lsa unikalni bir braslet izimi, bloknot izimi. Ideyala kiyuradi-yu, уже birinchi marta probat qilasiz, o'xshaydi. Keyin уже 2-chi va 3-chi marta probat qilib ketaverasiz-da. Birinchidan keyin effekt energiya kiyuradi-da. Tushunib olasiz. Bu demak, men tovarimni zakaz qildim, olib keldim skladga qo'ydim, bo'lib qolganini через kompyuter boshqaraman. Da, xohlagan xohlasiz, Peterda bo'ling, xohlasiz Moskvada, xohlasiz Dubayga uchib keting, xohlasiz O'zbekistonda turing. Kompyuter bo'lsin, qo'lingizda bo'ldi. Internet bo'lsin. Da, lishi kabinetingizga qarasiz. Mobodo tovaringiz skladda savdo bo'lib ketib qoldi, tugab qoldi. Vaqtingiz yo'q, kelishga sharoitingiz yo'q. Ishingiz ko'p. Shunaqa fulfillment usulgalar bor. Siz aytasiz tovar qayerdaligini, sotrudniklar oladi, tovarni olib kelib, perepakovka qilib, skladga o'zlari olib borib beradi. Buning uchun to'lov qilasiz. Qancha? Bitta tovarga o'zingiz qiladigan rasxodga yana ustiga 10-20% qo'shiladi. Chunki o'zingiz ham o'sha rasxodni qilasiz. Paket olasiz, korobka olasiz, naklejka olasiz. A u sotrudnikka yana bir kunlik, necha sotrudnik ishlagan bo'lsa, shuning ish haqqini berasiz. Ularning ham ish haqqi bor. Barcha pulga tushadi.
o'zingiz kelsangiz mush undan ko'p kechirasiz, lekin agar o'sha rasxodni fulfillmentga qilmasangiz, sizda upushini vrichka bo'ladi. Ha. Deylik, oyiga 1 million ishlaysiz, tovar tugadi. Uchib kelishingiz kerak, vaqtingiz yo'q, kela olmaysiz. Просто ishingiz ko'p, otpustasiz, mush lecheniyadadirsiz, sanatoriyadasiz, oilangiz bilan, xullas vaqtingiz yo'q. Uyingizda просто sharoitingiz yo'q upakovka qilishga. Mhm. Bering o'sha fulfillmentga 200 ming. 800 ming ishlaysiz. Bermasangiz 200 mingni 800 ming ham ishlay olmaysiz. Ha. Sizda bor fulfillment? Manda bor. Bor. O'quvchilar uchun ham beraman, i manda sami tovar skladka boshqa oilam yordam beradi. Hozir mana Piterda 3 kundan beri Piterdaman. Savdo bor, asenni sezon atrusiga qilganman, lekin tovar skladi tugayapti, chunki hozir yil bo'yi sezon prodajda eng aktivni. I pulni uyga olib kelib qo'yganman. U sezonli tovarlar ham bordan, zarani bilish kerakda bu narsalarni. Ne to'lka sezonni, hozir o'zi yil bo'yi eng zo'r prodaja bo'ladigan sezon. Sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr. Ham yozdan kuzga o'tish, to'playsiz, sizni sraz kuzdan qishga o'tib ketamiz. Ham yangi yil, odamlarda pul bor uje. И boshqa sezon vaqtga qaraganda hozir pul ko'p bo'ladi, chunki yozda unchalik ko'p pul bo'lmaydi, ko'pchilik otpustda bo'ladi, uchib ketadi, dam olishga ketadi, ko'pchilik katta tovar olishi yoki biror-bir oilasiga kerak narsani olishi yangi yilga qoldirishadi. Pul ko'proq bo'ladi, hamma polibom ishlaydi bu sezonda. Maktab, bog'cha, ish hamma zanyit bo'ladi. И продажи o'sadi, realni eng zo'r prodaj. Shuncha mana sizda yaxshi yaxshi momentsiz. Da, uyda tovarlarni olib keldik. Akiz bilan bolalar hammasi peropakovka qilishyapti. Bugun bitta partiya tovarlar ketadi, ertaga ikkinchi partiya tovarlar ketadi. Men 3 kundan beri pitsada bo'lsam, kuniga 250 ming savdo bor bitta magazinimdan. Hozir qancha borotingizda pul bor? Borot 10 million ortiq pul bor. Qancha topasiz bir oyda sof foydangiz? 2 million plus ko'payibdi. Registrlar hammasini Boshlaymiz nimani? Seriozmi? Да, это серьёзно. 10 millionga har oy 2 million pul topasiz. Uni 3 million, 4 million ham qilsam bo'ladi. Да ну. U chunki siz bu oy 10 million tikganingizdan keyin keyingi oy men foydadan chiqarmayman-ku. O'sib ketaveradi. A menda оборот qolib ketaveradi. Men foydadan chiqaravermayman. Nimaga? O'sish kerak, chunki marketplace shunaqa narsaki, bugun 10 ta savdo bo'ldi, ertaga 20 ta bo'ladi. Siz mana mikrofonni sotishni o'rganganingizdan keyin Ko'rasiz, mikrofon sotildimi? Ush boshqa tovar ham olib kirasiz. To'xtamaysiz, men nima uchun sizga azon o'z 3 ta magazinim bor dedim. Mani Yandex'da ham magazinim bor, Valbris'da ham bor. Azonga masalan 3 oy oldin pardan olib kirgan bo'lsam, 1-chi oy 100 ta olib kirdim, 2-chi oy 500 ta. Hozir 1000 ta parda turibdi uyda. O'sib ketaveradi sizda. Prodaj o'sadi, faqat o'sadi. Unikalni tovar bo'lish kerak. Hammaga tovar tanlashdi. Qaytsizni tovar tanlaysiz. Agarda sezon tugab qolsa, hozir men bitta magazinimda odejda bilan. Hozir kuzga odejda. Hozir uje qishki tovar analiz qilib yuribman. Qishki tovar olib kirishim kerak. Keyin bahorga tovar. Bor bitta magazin Круглый год, bitta magazin полностью бытовая техника, bor bitta magazin sezonli tovar bilan ishlaydi. Hammasini o'z qilasiz. 3 ta magazinga ham o'z. Da. O'z qaraysiz. O'zim qarayman. Uyimdagilar tovar bilan ishlaydi. Nima uchun shug'ullanmayapsiz bo'lmasam bu narsalar bilan? Endi может ko'p negativ eshitgan bo'lishingiz mumkin, yoki bo'lmasam ishonmaysiz bu yerda pul ishlash mumkin. Da, вот как-то mana shunaqa manda. Men aytaman sizga, dars telefon ko'rsatishim mumkin. Men 3 kundan beri Sankt-Peterburgdaman, etdim, kelganman. Lekin har kuni savdo bor. 152 mingga, 250 mingga savdo, kecha 246 mingga savdo bo'ldi. Bitta magazinda. Nechi protsent? Men qarang, bitta tovar olib kelaman. Men 100 rublga tovar sotib oldim, sebestoyimiz. Men uni nechi puldan sotaman? Komissiyalarni hisoblaysiz, 300 rubldan kam bo'lmagan holda sotishingiz kerak. Комиссия төлейсіз, налог төлейсіз, рекламаға пул бересіз, упаковка, фульфилмент. Нема қылайлы мана, 100 рубльдік товар, налог қанша берамы? 7% налог төлейсіз. 7%? Да. Қошылады бұл сізге? Да, обязательно. Аха, 107 рубль. Яна нема қошылады? Йоқ, 107 болмайды. 100 рубль товары нархы. Сіз налог қы. Товар сотылған нархыдан хисаблайсыз. У сіз алған нархы сечіңе қызығмас. А себе стоимость ма? Сіз фойдайздан берасыз. Йоқ, товар сотылған нарх. 1000 рубльге товар сотсаңыз, ондан 7% төлейсіз. 1000 рубльдан. Ха, то есть оборотыңызға болған екен да. Да, у сіз 100 сумға алдыңыз деген емес, қанша оборот қатты болса, шунша көп налог төлейсіз. А. Но сіз енді у налогы чонтагыңыздан бермейсіз, у? Нима деп ойлайсыз, кім береді налогқа? Сатып алушы? Покупатель береді. Да. Да. Ama hisob kitob qilganimda shu nalogni ham tovar ustiga qo'yaman-ku. Demak, qarang, siz nalogni tovar ustiga qo'yasiz. Demak,
şu marketplace'de komisyası, logistikası var. Logistika, hem manarsanı bunun üstüne koyup, öz yana üstüne faydasını koyup. Faydasını koyup, bizim ihtiyacım mı? Kendisi otası. Da. Kaç koyasız üstüne? Hem aslında özde marjayız, kanaka böyledi, neç foyuz? Tablitse vardı. Hı-hı. Tablitse de marja 20'dan kem bulmasın deyiler. 20'dan kem bulmasın. 20'dan kem bulmasın deyiler. Bunlar o hamadan, hemen arsanı da. 20'dan kem bulmasın deyiler. Lekin, o taş uğradı ki. Hı-hı. Menga hozir marja 20% qiziq emas. Menga tovarim oborot bo'lish qiziq. Nimaga? Oddiy misol. Bir oyda marja sizda 20%. Aha. Bir oyda necha kun? 30-31. 30 kunda 20%. Agar men tovarimni 30 kunda sotsam 20% marja. Tovarimni 10 kunda sotsamchi? Bir oyda necha foiz? 10 kunda sotaman, 10% marja bilan ishlayman. Bir oyda necha foiz marja bo'ladi? Endi men ham matematik emasman, lekin vaqtni bo'ladi. 30% bo'ladi. Aha. Menga tovar aparatchimiz muhimroq. Pulimni tezroq aylantiraman. Ko'p pul aylanganda foyda yaxshiroq. Yo'q, oddiy misol magazinga har kun non keladi. Xo'sh. U nonga 3x qo'yishmaydi-ku? Yo'q. 1 rubl 2 rubl qo'yadi. Lekin non har kun sotiladimi? Aha. Tezroq aylanadimi? Aha. A u polkada turgan etik necha marta sotiladi? Bitta sezon 3 oyda to'radi, bir marta sotiladi. Shunaqa. Kim ko'proq ishlaydi? Endi смотря какой маржа. Ну, что мы делаем? Я маржа я вот маржаны, нет, смотря маржа у нас. Товар оборачиваемся, мухумрок. А, то есть, битта сотка мухум, или мингта сотка мухум? Что нахуй были обтады? Канчалик тис сотш мухум. Бір елда бір матта дарахтан хосыл оген яхшы ма? Я беш мартта оген. Турматта ма, беш матта ма хосыл оген яхшырам. Висе сені беш мартта оген. Оди дарахт еттім, да. Не всегда бывает, что дарахт екі үч мат хосыл ол алмейсіз. Ма просто еткенім, оди мысалды сізген. Чүнім, чүнім аз. Уже опыт келуэрэркэнді, хсоплап, таблицэгэ қара, маржан, маржан ойлап, хозыр, уже оқучарам кеттэмэн, маржа мухуммас деймэн. Товары қанчы, неч күнді айлантыршыз мухумрок? Тезрох сотыш? Да. Асану тезрох сотыш? Тезрох айланыш керек. У по-любому сіз 10 күнді айлантырген пулес, иккенчі 10 күнді копайып кырады. Учинчі 10 күнді яна бірмат копайып кырады. Учиматты пулі айлантырасы. Это логично. Яхшы бизнес көшеді, что-то. Сергей Шонғымыз мәлі. Бәкемі сұрағы түгедімі, құда? Көчеге чықарлай өтіріпсіз мұ үйді? Кең менсіні, ершімені таптым. Мы құда қолам екеламыз, қосызге біз бәтәпсіл мәлі біз береміз. Харан, құда? Бәкемі тезі сұрағы түгеген, көчеге чықарлай көңіліңіз құғам, nimaga qilishingiz bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizni pach tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimni xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadirdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik. Kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument suragi o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovadan o'zim lichni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bu yerga qarab jo'natadi. Endi Xudoxoyda o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketadi. Xudoxoy tushuntiring bitta. Demak, Qozoq chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali tudobratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizni o'zimizni voditelarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari pul deb Qozoq chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 10000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2000 500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kameraga yaqinroq o'tsin. Agar qaysi biri muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yo berdagi biletlarmi? Tuttina yeraman. Ey, do'stam ekan. Endi kelingda hamma narsa da chiroyli, zo'r. Endi minus taraflari haqida gaplashsak. Qanaqa minus taraflari bu? Noto'g'ri tovar tanlaysiz. Mhm. Sezonni noto'g'ri hisoblab kirasiz sezonkaga. Masalan, sezonkani o'z определённый vaqti bor. Bir oy, ikki oy oldin kirish kerak kamida. Ko'p kolleksiyada olib kirasiz tovarni. Men 3x ishlamoqchiman, oxirgacha 3x da ishlayman deysiz-da, e'tibor bermaysiz. Sezon tugaganini sezmay qolib, ostatik bilan qolib ketishingiz mumkin. Keyin ana ishlaydigan 20% marjangiz, keyingi sezongacha qolsa bu degani 1 yil degani. 20% 1 yilga bo'ladi. Pulingiz muzlaydi. Просто qolib ketadi. Акция қыласы, распродажа қылы сату арасы. Не тот товар, комиссияны отыр қысаплашыз. Платформаны қону қойдалары білін шіламасылығыз. Чүнкі оның өзінің қону қойдалары бар. Товарлағы документ керек. Но бұрауланы фото инфографикаларын олышы мүмкін маз. Өзі кені бақа. Запрещенный товарлан сотышы мүмкін маз. Запрещенный немады? Спиртной. Оның ташқары змейный яд составыда болмасылы керек товарланы. Өзі афертада хамас езілген. Да, оқып чықш керек.
o'zi platformaga kirib kelsangiz, hamma narsa yozib qo'yilgan bo'ladi. Faqat o'qib o'rganish kerak shuni. Yozib qo'yilgan. O'qib o'rganish kerak. Masalan, hozir ko'pchilik o'qimoqchi IPga borib taqaladi hamma gap. Da. Unda qanaqa bo'ladi? IP, RVP vid na jitsvasi bor gражданинлар o'tsa bo'ladi. IP o'zingizlarnikini qilib kelinglar deb aytaman. Bo'lmasa-chi? Atak o'qish jarayonida, чтобы profil ichida ishlash uchun uni любой platformada borunda u narsa. O'qish davomida platformaga kirib, ishlab, karchka создать qilib, reklamalar bilan ko'rib, platformani qanaqa ishlashini ko'rish uchun malichni probni magazin beraman. Aha. O'sha yerda ishlab ko'rishadi, karchka создать qilishadi, kuratorlar tekshirishadi, xatolarni yetishadi. Hozir buni yo'lini ham topdik. Qanaqa qarang. Baribir demak, o'zini shu patentiga 100 ming, 150 ming, 200 minggacha bo'lsa sarflayapti. Da, to'g'ri. Patent qiladi, to'laydi, ya'ni registratsiya muammo. Da. Arslon bilan sizni kursdoshingiz 500 ming rubllik kursimizda o'qigan, men brendda o'qiyapti. Vot Arslon o'qishga olib kiradi. I o'sha o'qishga olib kirgan kunidan 1 oy, 2 oydan keyin RVP oladi. 4 yilgacha bu RVP deysiz qiladi. Mana shu RVP oni olgandan keyin bemalol o'zi IP ochsa bo'ladi. Men o'ylayman, yurtdoshlar uchun juda ham zo'r imkoniyat. Ham o'qish, ham o'qish, ha, o'qib birdan IP ni ochdi. 4-5 ta bolani yig'di, misol ishni boshladi, to'g'rimi? Bitta IP bilan bo'ladi. Qanishni bitta IP bilan nechta magazin ochsa bo'ladi? 10 ta magazin ochsa bo'ladi. 10 ta magazin ochsa bo'ladi. Bo'ldi. Bemalol biznes yo'lga qo'ysa ham bo'ladi, chunki marketplace da 20 ming, 50 ming bilan biznes boshlasa bo'ladi-da. Bu первое вложениеga. Ну, дальнейшем bu kuchayadi dedim-ku, o'sib ketaveradi. Yana keyin qo'shib ketishingiz kerak. Основной ishingizni ishlayverasiz. Bu biznes ham yo'lga qo'ysangiz bo'ladi. Xalaqit bermaydi. Sizga dopolnitsiy dohod. Оборотga necha pul pulsa bilan kirsam bo'ladi. Masalan, qanaqangdir tovar topdim, оборотim qanaqa, minimalni qanaqa necha pul bo'lish kerak? Yonimga kelgan o'quvchilar yozilmoqchi bo'lsa ham sira aytaman, 50 mingdan kam bo'lmasin deyman. 50 ming rubldan kam bo'lmaslik kerak. Chunki tovarni narxiga ham bog'liq, tanlagan tovar narxiga bog'liq, tovar sotilishiga, qanchalik tez оборот bo'lishiga, qiladigan rasxodlaringiz, nechta olishingiz. Deylik, 50 ming rubl plus o'sha 300 rubli tovarni 100 ta oldingiz, 30 ming. Фотосессия класс, инфографика класс, расходлар бўлади, пакет, коробка, скотч, наклейка, уларга расход бўлади обязательно. Принтер олас, расход бўям. Кейин икинчи партияга обязательно плюс бўлиш керак яна. Чунки биринчи партияни сотиб олганингизга ҳам платформада олишингизга ҳам камида 15 кун ўтади плюс олганингизча. А, йўқ-ы? Да, кутасиз, клиентга етиб боради, определённый вақтда счётчиклар ёпилади, полностью отчётлар ёпилади, кейин сизга pul o'tguncha ham 2 hafta muhlat. Bu imina sabr toqati bor insonga. Da, o'sishga, dohodda o'sishiga, bu stabilni oylik emas-da bu. Bu rastuyshi. To'g'rimi? Stabilni emas. Un rastuyshi. O'sadi. O'z mana pul soqqa haqida gapiryapmiz. 10 million, 2 million uyoq-buyoq ko'rsam ham bo'ladimi? Siz ko'rsatib bera olasizmi? To'g'ri aytgan narsangizni. Endi baribir menga ishonaman sizga. Kimdir ishonmasligi mumkin-da. Mayli. Bering bir ko'raylik, kimda, nima, kompyuter bilanmi yo telefonda ham ko'rsa bo'ladimi? Telefonimda upravlyat qilaman magazinni. Telefonda da upravlyat qilasiz. Telefonda postavkalarni оформить qilaman, odzivlarga javob beraman. Ko'chada yursam, yo bu yerda odzivlarga javob beraman. Reklamalarni nastroy qila olaman, telefondan upravlyat qila olaman. Internet bo'lsa bo'ldi. Vobshe, telefoningizni olib kelinglar. Boy aytganimdek, kechagi bo'lgan savdom 256 ming. Qani? На самом деле. Заказано. А доставлено че? Кече борган, инди-инди доставка больше башлада. Біркунда ети бормидию товарлар. И бу категория одежда. 70% выкуп. Маны чунтырин да бу? Нима-нима? Бу кечеге бурган сауда? Кечеге бурган сауда. Бугон маны... Это уже оплачены? Бу заказ бурган общий товары списки. Ага. Нече рубльге заказ болды. Инди у ети баш керек клиентлерге. Біркун, ики кун, бір хафта, он кун. Клиентлар yetib borgandan keyin grafik o'zgaradi, nechtasi yetib bordi. A vazirat ham bo'lishi mumkinmi? Da, bu kategoriya odjezda. Undan tashqari faqatgina odjezda emas, boshqa kategoriyalarda ham vazirat bo'lishi ehtimoli bor. Bor. Odjezda, obuv, aksessuarida vazirat bo'lishi ehtimoli ko'proq. Chunki klientlar kiyib ko'radi, yoqmasa qaytaradi. Razmer, tsvet to'g'ri kelmaydi. Tushuntirib beringda, mana bu grafikalar, qarang, 250, kecha ham pasta 200. Kechada olgan kuni 170, 198, keyin 246. Кеча 256, бүгінгі 166 мін. Бұ фақат кейін, бітті магазиніз бұ? Бұ бітті магазин. Оборотыны, а мана бұ, мана бұ че? Бұ түші адыген пүллар ұжы. Олына деген пүллар.
Hozir 1 million olsangiz bo'ladi. Mana telefoningiz. Rustam Rahmon yig'ishtirdi blogerlik. Ya. Интересно, интересно. Yo, yaxshi biznes. Ne, хорошо. Тем более телефоннан boshqarib bo'lsa, вообще идеальный бизнес. Поставканы qilib o'tiraman. Да, поставканы endi ilgari u narsa yo'q edi. Tamam, platforma o'zgaruvradi. O'shancha doim ishlaysizmi? Masalan, 3 yil oldin boshlagan bo'lsam, telefonda poставкалар mumkin emas edi. Reklama kampaniyalarni telefonda boshqarib bo'lmasdi. A hozir telefon bormi qo'lingizda, ichida o'zgaradi приложение. Поставканы ham оформисыз болады, клиентларның отзывка җавап берсез болады, нәмә сорауларга җавап берсез болады, карточкаларны создать кысыз болады, реклама инструментларны яксыз болады, үчерсез болады. Уже бу телефонга ham өтүп кетерәт дә бу бизнес. Бору. Ин компьютер основном бездә аналитика өчен кирәк. Бошыга. Компьютер үзе аналитика өчен кирәк. Штрих-кодларны печат кылганда компьютер аркылы, ну уны телефон аркылы ham, блютус аркылы ham печат кылса болады, но компьютердә анализ удобно. Çünkü sayt analitiki o kompüter arkayla işleydi. Zor. Kompüter açasız, işleysiz. E kompüter işleyenlerken böyle konfortlu. O telefon kolizde, telefon kiçkine gine. A kompüterde otursuz, uzun konfort. Başka çeşit şuna da odam. Kompüterde oturuş, uzun işler. Konfort bir arada odam gel. Köpçülük Hıtoy üketi yaptı uzun. Tavart anlaşke, boru. Da. Tavart op gelişke, vahok yazı. Ne mucu siz bormayız? Ma uzun adirde bile işleyim ben. Kotta partiyada. Mange пока кулай базарда турган товар алып оборот кылыш бой сизге неме үчүн айтты менге важный товар оборачиваемыз пулумду Кытайга жөнөтүп 25 күн товар күтүп туруш менге не всегда выгодно 5-10% кыладыган арзан скидка мен у пулду агар 20 күн күтөдүн болсам камыда уну келиш упаковка складка жөнөтүп бир ой мен шундай кылышым мүмкүн товарды бир ойдо 3 мартта айландырышым мүмкүн алды соттуз чем бор опке уядан күтөсүз брак болушу бор Поставщиклар доим ам сиз хоолаган товар жөнөтмейди. 2-3 мат алсыз ам. Менге живой Москвада турган оптовый поставщик, производитель менен иштейм. Телефон кылама кеч курумма, эртелеп жазып барамын, 2 саатта товар тайлап коюшат. Мен болмасам ам, любой айтылган адамдан жөнөтүп барады, таксидан жөнөтүп барады. Товар келади, бир күн 2 күндө упаковка кылам, шуга складка отгрузка кылам. Эн тасавур кылыш, шу нерсени Кытайга кылсам. Заказ кыл, отчет жөнөт, оплата кыл, товарлар топады, жөнөтөт, упаковка кылып күтүшүз. Келгенден кийин текшериш. Уну бир упаковка кылып складка жөнөтөт. Сезон түгөп калыш ыктымал анык. Шунда сиз Москванын склады менен сезондон бир ой алдын кирсеңиз, бир апта алдын кирсеңиз эле үлгүрөсүз. Кытайга заказ кылган болсоңуз, камыда 3 ой болуш керек. А эмне товар, масалан, жок товарларды алып кирип келсе, унда канакы болот? Болот, рискованный лекин. Эмнеге рискованный? Жок товарга, эмне үчүн у жок товар? Может, у товарга спрос жоктур? Анализ кылыш керек да, у товарга спрос өсүш өсмөслүгүн көрүш керек. А трендовый товарлар борку, мына шу нерсе азыр популярный болуп кетип жатты. Хамма сатып алып жатты. На туура. На туура. Трендовый, хайповый мынака хагиваги, спиннерлар. У биринчи мартап кирген адамга омат күлүп бакады. У биринчи мартап кирген адам, биринчи алып кирген адам, у ям шу товарды биринчи алып кирип. У мен айтканым, масалан, жок товар у башкача, у дайым спроста болуш керек дедим. А трендовый товар у дайым спроста болмайды. Трендовый товар бите чыгады, сразу жок болады. Тренд хайповый. Бите чыгады хагиваги, спиннер. Бир чыгады и сразу чыгады. Сиз более стабильный нерселерге карайсыз. Сезон менен иштеш осорок. Эң көп сатылатын нерсе неме азыр Wildberries? Эң көп не только Wildberries, а азыр одежда, обувь, аксессуары. Одежда, обувь, аксессуары. Бу дайым керекли нерсе. Сезонга карап алмаша деген нерсе. Сезонда сезон өттүз, язга өттүз, футболка, шорты, носки обязательно там тапочка алмаштырасыз. Күзгө өттүз обязательно куртка аласыз, там кроссовка аласыз, кышкы өттүз сапожки, шапки, перчатки. Яна бахарга өттүз легкие платья. Хоть ушул сезон тиз сиз алмашады, обязательно адам у сезон менен бул сезон кийимин кие алмайды бир бирге. Каршы. Ар сезондо адам кийим алмаштырат. Ар күндүк товарчы, масалан, зубной паста, щетка, балов, батар, мына шунака товар. Товар аборачыбыз жакшы товарларда. Бар у товарларыма, айттым ки, битте товарымда домий сад, биттеси бытовая техника, биттеси одежда. Ошо үчтө направлениясын иштегансыз, ошо үчтө направленияда иштеп кетересиз. Бутасы более стабильный, бутасы сезонга карайсыз, бутасы... Яндекс маркетте косметика сатам, маникюрный косметикалар. Ага. Расходникалар. У расходникалар маникюрчиларга дайым керек. Улар онлайн алады. У расходник. Расходник хар хафта, хар ой. Кайта-кайта келет покупателлар сизге. Өзү кайдан аласыз? Базарда аламан, Москвадагы тяктан, Южный воротадан аламан. Тяк Люблина и Южный воротадан закупка кыламан. Просто борас, оптовикти топас, у меня договор кылас, тамам. Уже поставщиклар менен дайым иштегениңизден кийин контактлары бар, биласыз, улар сизди тааныйды. Алып келесиз, упаковка кылып сатасыз. Случай там брак, не тот размер, любой там сабал жооп болсо, прямой поставщикке контакты бар, жайы бар.
Bordiz gaplashingiz hal qildingiz. Pastavchiklar bilan qanaqa usulda ishlaysiz? Kelaman, nalichni oplata qilaman, olib ketaman tovarni. Aha. Tolka nalich, nasiyaga olmayman hech qachon. Ular bermaydi ham. Bilmadim, dar so'rabam ko'rmaganman. Hech qachon nasiya bilan ishlamayman. A, brak tovarlarchi? Brak bo'lsa qaytarib olib beraman. Olishadimi? Obyezatsiyana. Shunchalar Moskva bilan ishlayman. Shunaqa g'avriyoniz bor-da, baribir. Brak nechta korobka 10 ta olib qoladi, odejda olib qaytarib oladi. Kechirim so'rab yana keyingi partiyaga skidka qilib bo'lishi mumkin. Yaxshi. Zo'r. Men eshitdim, shu mashina ham sotilibdi. Qayerda? Azondan va sotiladi. Azondan chidan ber sotiladi. Hozir Valbirskga kirib kelgan. Mashina sotsa bo'ladi. Da, bo'ladi. Sizga bantiklar bilan olib kelib berishadi uyingizga. Da, no. A salonda turgandan ko'ra azonda tursin, baribir turgani uchun pul bermaysiz-ku. Mashina bar salonda turibdi-yu. Butch platformada tursin, sotilgandan keyin komissiya beradi, reklamaga pul beradi. Sotilgandan keyin salonda tursa, salonga maksimum 20-50-100 km odamlar keladi. Azon Valbirskda ko'rsa, butun Rossiya ko'radi, Belarusiya ko'radi, Qozog'iston ko'radi. Hozir mashina sotilyapti, значит. Da. 1 yildan oshgan sonda mashina sotilayotgan ekan. Uychi? Uy paka yo'q. Shu uyda olib kiramiz. Bo'ladi, yaxshi edi. Terim o'qlarni olib kirish kerak. Terimlarni. Qanday? Gotov uylar bor-ku? Ha, mayda, ha. Terim. Da, tushundim. Ularni olib kirsangiz bo'ladi. Endi ular mashinadan ham arzon-ku. Aha. Olib kirasiz, sotasiz, zakaz qilsa, olib borib berasiz dostavkasi bilan. И всё. Сборщикларишь қойса, сборщиклар дополнительно пул ишлаб олишади. Яхши демак, лекин. Баня майнерларни сотилади, значит, сотилади. Йўқ, ҳозир сотиладими ё сотилмайди? Ҳозирча сотилмайди. Баняга керакли нарсалар сотилади. Любой баня керакли, там стиральный машинка дейсизми, а баняга именно баня хомам девасиз-да? Да, мана бу бўлади. Керакли нарсалар бор, да. Уларга бор аксессуарлар. Именно живой баня пока йўқ. Лекин бутовая техника, мебель, кровать, живой гулланни кўчати дейсизми? Даже қопал бўлсам айтаман, тезак ҳам сотилади ўтди. Да, ну. Сотилади, кўчат ҳам сотилади. Қайсы любой нарса сотилади. Ҳамма нарса. Ҳал катта-катта нарсалар кириб келингани йўқ, лекин кириб келади дальнейше. Машинада катта нарса нима бор? Уй йўқ пока. Уй, уй, мана шу айтапсиз-ку. Уй йўқ. Да, так. Банялар нималар? Стиральный машинка бор, холодильник бор, мебельлар бор, хоҳлаган нарса запчас, ҳаттоки дейлик, бирон бир уйингизда керакли ойна дейсизми? Заказ сиз ўта производительлар бор. Sizga kerakli razmerda oynani zakaz qilasiz, kesib jo'natib yuborishadi. Stroy materiallar, hamma narsa bor. Men siz gapingizga qo'shilaman, chunki hamma narsa uchun onlayn bo'lib ketyapti. Buni pandemiya ham ko'rsatib berdi. Hali kim biladi, xudo oldimizda nima kutyapti? Balki ikkinchi valna pandemiya bo'lishi mumkin. Avvalo bo'lmasin, endi misol aytayapman-da, tinchlik bo'lsin. Unda ham baribir hamma onlaynda, hamma uyda o'tirib zakaz qiladi bu narsalarni. I borgan sari bu yo'nalish o'sib boryapti. Borgan sari X2, X3 o'sib boryapti hali. Odamlar уже ko'nikishi boshlashdi, tushunishi boshladi qanchalik qulay. Men aytayapman-ku, men xotinimni Valbirskni ko'rganimdan keyin men уже tushundimki, bu yerda pul bor, realna pul bor. Endi ishondingizmi? Endi ishondim. Siz bilan, ha, siz bilan gaplashib, men bo'lay yana ko'proq ishondim. Может, meni покупателларым orasida ham ayolingiz bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Chunki men женский товарlar sotaman-da. Siz Moskvada turib, Piterda ham narsa sotayapsiz-da. Men butun Rossiya, Belarusiya, Qozog'istonga товарларым ketadi. Seriozmi? Men o'ylanmayman. Klientim qayerda, qanday zakaz qildi? Azon skladiga olib qo'yaman, Valbirsk Yandex marketni. Ular kerakli klientga o'zlari yetkazib beradi. Men uncha pul to'layman. Men o'ylanmayman, ey klientim Belarusiyada qanday jo'natayotganman? Sibirga qanday jo'nataman tovarimni? Sibir skladiga boradi tovarim, o'sha yerda turadi. Klient zakaz qiladi Sibirdan turib Sibirga, men tovar, men lekin Moskvadaman. Zakaz qiladi Sibir skladidan, ertaga Sibirga chiqadi. Bir kunda dostavka bo'ladi tovar. Muzur. Hamma skladlar bilan ishlayman, butun Rossiyan skladlar bilan ishlayman. Qozog'istonga ham, Belarusiyaga ham dostavka qilaman. O'tda ham tovarlar turadi, чтобы Belarusiyadagi turgan odam meni pardamni zakaz qilib ertaga olishi uchun. Muzur. Nima bo'lgan taqdirda ham omadingizni bersin. Men o'ylaymanki, o'ylagan niyatlaringizga yetasiz. Ambassador obyezatni bo'lasiz. Biz bunga ishonamiz. Номер 1 bo'lmasangiz ham bo'lmaydi, chunki uje men bilan ishlayapsiz. Albatta bo'lamiz. Obyezatelno, xudo xolasa, men o'ylaymanki, biz tak номер 1-miz. Da, da. Opitniy. Do'stlar, sizlar esa Dila Yunusovani Instagram, YouTube, mana shu hamma platformalarga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammasi ekranda chiqib turadi. Sizni kelasi ishlaringizga rivoj. Rahmat. Biz yana dalish ishlaymiz. Xudo xolasa. Kengayamiz. Ўсамиз. Омадингизни берсин. Сизга ҳам каттакон раҳмат. Раҳмат. Саволлар бўлса, кейинги, демак, учрашганимизда Москвада уже более кўп нарса ўзгарди. Практика билан кўрсатиб бериш мумкин даже, как вообще в целом процесс ишлайди. Ага. Кўпроқ комментарий ёзишса, реальный инсонларга мана шу бизнес қизиқ бўлса, мен бўлишга тайёрман.
yozinglar kommentariya sami glavni. Qanaqa savollar bo'lsa hammasini yozinglar, o'shani qarab bo'ladi. Hammasiga javob berishga tayyorman. Daje protsessi qanday tovarni olamiz, qanday upakovka qilamiz, qanday skladga olib beramiz, qanday zakazlar tushadi, hammasini ko'rsatishga tayyorman. Zo'r. Omadingizni bersin. Rahmat. Kim o'zini личный брендini kachat qilmoqchi bo'lsa, keldi, qo'shilinglar, birgalikda o'samiz. Hammamiz bo'lib. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Omadlar hech qachon tark etmasin. Gaplaringiz bo'lsa, bemalol. Kuzatuvchilarga, doim kommentariy yozadigan insonlarga hammaga kattakon rahmat. И zamon bilan ham nafas birga ketish kerak. Tim bo'l hozirgi kundagi eng ko'p imkoniyatli vaqtda. Hozir oddiy misol ilgarigidagi bibliotekaga borib kitob qidirish yo'q. Multikka ertaga kechgacha kutish yo'q hozir. Hammasi internetda turibdi. Olinglar, ko'ringlar, o'rganinglar, o'zingizlarni ustingizda ishlanglar. Haytgancha men уже siz bilan mana video qilganimizdan keyin insonlar tanishib boshlashdi. O'zini ustida ishlamoqchi bo'lgan insonlarga реально команда bilan ishlash qanaqa bo'lishini bilmoqchi bo'lgan insonlarga обязательно Rustam Rahmonov komandasiga kelib, opitniy komanda bilan ishlab ko'rishni tavsiya qilaman. Gap yo'q. Rahmat. Sog' bo'ling. Sizga ham rahmat. Gap yo'q. Sizni Sankt-Peterburgda ko'rganimni yana bir marta ko'rsamman. Sizga rivoj. Siz qanchalik kengaysiz, shunchalik kuchaysiz, demaksan biz shunchalik xursand bo'lamiz. Rahmat. Omadingiz bersin. Do'stlar, sizlar ham sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omad sizlarni hech qachon tark etmasin. Har doim omad kulib boqsin. Omad bo'lmasa ham bo'lmaydi. Sizga ham rahmat ajratilgan vaqt uchun. Sog' bo'ling. Rahmat. Xayr.